Mana dostlar, andijonlik akalarimizga hozir promoterdan keyin sotilibdi. Qo'zlarimiz zotga yopdilar inshaalloh. Qo'zlarimiz holatlari juda ham zo'r. Chutmaydan bitta ko'rsatib qo'yaylik, holatlarini ko'rib turasiz aka. Holatlari aytganimizdek yopdimmi? Nasrlar bitta aylantirib oling qo'zlarni. 2 dona sariq, 2 dona qoralardan bo'ldi. Anjon aka, nechta pullarni berdingiz bularni, Nasrlar aka? 2 ta sariq, 3,5 million, 2 ta qora, 3 million. Buyurun, nasib qilsanglar.